Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabin do'stlar, qadrli eldoshlar. 8 TV telekanali Orombaxsh dasturining navbatdagi soni yana xonadoningiz mehmoni. Shovot elining farzandi, ustozimiz Sultonboy Xudoybergenov dasturimizning mehmoni bo'ladilar. O'lganimda yosh to'kib gul ekkuncha qabrimga tirik choq qulim o'pib yetkin bolam qadrimga. Siz ko'plab taronalaringizni, ko'plab ashulalaringizni, musiqasini, nafaqat musiqasini, balki so'zini ham o'zingiz yozib ijro qilasiz. Shu'rinda keling, bugungi kunda qanday ijodkorlari, qaysi ijodkorlar, bastakorlar, shoirlar bilan hamkorlikda ish olib boryapsiz? Keling, shular haqida ham to'xtalib o'tsak. Minchi o'ynab kulibman, zerikmabman, bizmabman. Keksayibsiz onajon, buni aslo sezmabman. Oliy ta'lim bo'ladimi, o'rta ta'lim bo'ladimi? Siz o'zingiz havas qilib borib bitirsangiz, yaxshi kasb egasi bo'lib chiqasiz. Agar majburlab men o'qib chiqsam bo'ldi deb unga qiziqmaysiz, o'qib chiqsam bo'ldi deb girsangiz, u yaxshi kasb egasi bo'lmaysiz. Baqdi-yu saldi nazar ko'zimga ulvotliniga. Baqdi-yu saldi nazar ko'zimga ulvotliniga. Bir qarashda sevganimni bildi-yu indamadin. Dirilib kayf safa vafo qilmiz vafo, ko'ngil qo'ydim zinoga. Allohim ne deyman. Yine tez günde bir 10 eşhurlarını canlı icrada bir albüm çıkaracakmız bu yılın içinde. Ayollar xush ko'rib ichmoqda mayni. Bu qanday zamondir, bu qanday zamon. Farzand to'kilsiz bo'lgani shudur xudoni avurgani. Bolam aqlsiz bo'lgani shudur xudoni avurgani. Maqtanib chaq ba'zi kimsalar boylikni ko'z ko'zatar. Bir so'm so'rab borsang agar sendan ham gadoga dunar.